Yurtboshimiz, bizani murojaatimiz shuki, siza MChJ korxona Bitsemplexdan jabrlanuvchilarimiz. Biza shu 2021 yildan buyona sarson sargardon bo'lib yuribmiz. Shu ishni rahbari Gafforov Bekzodbekni qochirib berdilar. Shu ishni boshlagan odamni МВДni tergovchisi Obid 1 milliard dollar evazina qochirib berdi. Lekin 3 yil bo'ldi, bu Bekzodni qaraydigan odam yo'q. Bizani murojaatimiz shuki, bu jabrlanuvchilarni, xalqni eshitadigan odam yo'q. 53 milliard zararlidamiz, zarar ko'rib turibmiz. Lekin taqiqda 20 milliard mulk etilgan, taqiq qilingan. Buni orasida sud jarayonidan mulklarni sotib yotibdilar. Bizani murojaatimizni hech kim tinglamay turibdi. Agar har tarafdan sudlar pulni olib, bulara qamoqda o'tirgan yerida javob berib turibdilar. Lekin bizlarga javob beradigan odam yo'q. Bizlar kim tinglaydi xalqni? 5 yil bo'ldi, sargardon bo'lib yuribdi xalq. Oz pul emas, milliard dollarlarni olgan odamlar javob bersin. Sud jarayoni bo'lgan vaqtida yaxshi dedilar, 10 milliard 80 nani tutib berdik, topib, taqiqat mulkni. Lekin uni ichida 20 milliardlik mulk qoldi. Qolgani qani? Hurmatli Shavkat Mirziyoyev, siz 38 32 sonli qaroringiz bilan biza ishonib MChJ Bekzod G'afforovga pul qo'yganmiz, lekin Bekzod G'afforovni qochirib berganlar 1 milliard pul evaziga. Bu Obidjon buni bizlarga netib berib bilmay turibdi shuni. Qochirib bergan. Qochirib berganlar. Shuning uchun prokuraturadagi tergovchi Dilshodga bular o'zlarimizni 80dan ziyod mulkimizni topib kelverdik, lekin xatlamadi. Prokuratura Dilshod Muborak Kamolova, Shoira. Shoira Qutliyevalari yuzlashtirib bermay turibdi bizlarga. Xatlari, mulklari xatlab bermadi. Javobgar aytmay turibdi. Bizlarni hech kim tinglamaydi. Bizlarni hech kim tinglamaydi. Uni javobgarlikka tortmadi tergovchilar. Mol mulkini musodara qilmadi. Prezidentga Prezidentga chiqaradi deb rasmlarni ishondik, biza ko'rsatdilar. Prezident sizlarni kambag'allikdan chiqaradi deb bizlarni ishontirdilar. Bor pulimizni kelib qo'ying. Bor pullari, bola chaqani pullarini, bolalarimizni ishlagan pullarni kelib qo'ydi shu yerga. Endi bolalar talab etib turibdi. Dalil isbotlari bilan Dalil berdik, isbotlari lekin bilan- inobat olmay turibdilar shularni. Men ham shuncha yerga bordim. Hech kim tinglamaydi. Hech kim. Bizda jabrlanuvchilar ko'pchilikmiz, 4000dan ziyodmiz. Shundan 600 odam ariza bergan. Bu yerda Nukus, Samarqand, Surxondaryoliklar jabrlanuvchilar ko'p. Ko'pchilikmiz. Zararimiz ko'p. Zarar etgan mol mulklarni topib berib turibmiz, lekin Inobat olmay inobat olinmay chiqarib berib turibdilar. Xalqni hech kim eshitmaydi. Xalqni hech kim eshitmaydi. O'zlarimiz yig'nab berdik, lekin yig'nab bergan mulklarimizni chiqarib berib turibdilar. Bundan tashqari bular 3 dona bitcoin evazini Obidga bergan holda 4 milliarddan ziyod pul evazini, demak, Bekzod G'afforovni chetga chiqarib yubordilar. Shunga nisbatan chora qo'llab berishingizni so'rayman. 3 bitcoinni topib berishdi. 3 million, 3 bitcoin ustidan ariza berganmiz Obid ustidan, lekin hech qanday chora ko'rilmay turibdi. Shunga nisbatan chora ko'rib berishingizni so'rayman. 3 dona bitcoin hozirgi kunda 4 milliarddan ziyod pul bo'ladi. Ularni shu qaytib bizlarga qaytarib berishingizni so'raymiz. Bizlar jabrlanuvchimiz. 5 yildan beri buni ustida ish olib borilib turibdi, lekin natijasi yo'q. Shunga nisbatan chora ko'rib beringlar, iltimos. Bugun ham bordik, bugun ham bordik. Shu ishni yuritgan odamlar yana bordik, lekin bo'ynini olmaydilar. Ular o'zlari qilgan narsani ishine javob berib bilmay turibdilar. MIFA boringlar, bu yana boringlar, boshqalardan so'ta beringlar deydi. Bizlarni tinglaydigan odam bormi? Nishlatishimiz kerak biza. Shu prezidentimizning 38 32 sonli qaroriga asoslanib pul qo'yverdik. MChJ rahbari aldatib oldilar bizlar pullarni. Mingdan ziyod odam Xorazm bo'yicha jabr ko'rganmiz bizlar. Tashkent City quramiz deb, GES quramiz deb videoroliklar qo'yib ko'rsatdilar bizlarni. Shunatib bizlarni aldov yo'li bilan dokumentlashtirib shartnoma qo'llamizga berdilar. Bu shartnomalar bizlar uchun qalbaki bo'lib chiqdi. Shuning uchun iltimos, Mirzayev, kambag'allikdan chiqaraman deverdingiz. Bizlarni tinglang, iltimos sizdan. Yordam bering bizlarga. Hech sudyalar bizlarni tinglamay turibdi. Hozir bizlarda запись lari bor. Bularni hozir запись larini eshittiramiz sizlarga. Hozir biza shu Bag'atda sud jarayonida bo'lib turgan vaqtida Bekzod Gaffarov shu turmadagi Rayhonaga aytgan gaplari запись larini siza tasdiqlaymiz yana gapimizni. Rayhon, yaxshimisiz? Savollaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Sud masalasi bo'yicha plan qilindi. Aytildi nima qilish kerakligi. Reja bor. Shu reja bo'yicha ishlash kerak edi. O'sha kuni gaplashdim, tushuntirdim. Bu yoqda undan keyin jim bo'lib ketdingiz. Birorta fikr ham bildirmadingiz. Shunga qarab yozyapman. Agar yo'q, o'zim hal qilaman desangiz, shunga qarab man ham boshimni ko'p qotirmayman. Yo'q, bo'ldi, birga qilamiz, shu vaziyatdan chiqish kerak, shu oxirgi sud deydigan bo'lsangiz, shunga qarab harakat qilaylik. Manga bitta tarafdan, qaysi tarafdan yurishingizni ayting. Bitta o'zingiz bu holatdan chiqib keta olmaysiz. Bir jamoa bo'lib harakat qiladigan bo'lsa, bu holatdan chiqib ketish oson bo'ladi. Xullas, hamma narsani man gaplashganman, harakatini qilganman. Bu yog'i endi faqat sizdan, sizni qaroringiz. Sizni qaroringizga qarab turib, keyin shunga qarab ish qilamiz. Siz ham shunga qarab ish qilasiz, man ham shunga qarab ish qilaman, Lobar ham shunga qarab ish qiladi. Rayhon, advokatni olinglar deb aytdim. Bunga ham ro'yxushlik bermagansiz. U kirish kerak bo'lgan odam edi. Hozir, masalan, bitta Lobarga yo'q deb o'tiribdi. Rozi bo'ladigan bo'lsa, oling advokatni chiqib. Bo'ldi, endi bunday narsa kerak emas. Man aytgan odamni olinglar, ishlanglar. Bir marta bo'lsa ham shu oxirgi ishda birlashing. Birorta ishda birlashmagansiz. Shahar sudda ham o'zim hal qilganman, xabaringiz bor. Yunusobodda ham hal qilganman. Shaharda ham oqlab berdirdim. Bilsangiz, siz bilan menga protsess keltirganda. Hamma narsani qilyapman. Tergov holatlari bo'yicha ham sizni qo'shganimiz yo'q. Mayli, endi neytral bo'lib turaversin. Endi shu oxiriga kelganda unday qilmang. Chiqib ertaga boringlar, advokatni olinglar. Ko'rdingizmi, ina shu bular oldindan hamma narsani rejalashtirgan. Xalqni hamma bir so'm pulini mashinada yo'lda yurib, masalan, bu doktori bormi, kasali bormi, hammasini olgan. Ina isboti bilan siza. Plan bor hamma narsada. Yana nima isbot kerak bizadan? Yunusobodni hal etdim deb hammasini Bekzod o'z og'zi bilan aytib turibdi. MDni hal etdim dedi. Hamma prokurorlar bilan gaplashib, pulni доля sini berib, shunday deb yana reja plan aytib turibdi. O'z og'zimdan eshitib turibsiz yana. Bizga yordam berishingizni so'raymiz. Chora ko'rishingizni so'raymiz. 5 yildan beri yuribmiz shuni izida. Bu masalamiz bilan biza to'xtammiz. Xudo xolasa sizni oldingizgacha boramiz. Lekin sizdan iltimos, bu ishni hal etib bersinlar. Sudyalar bo'lsin, prokurorlar bo'lsin, честно ishlasin, iltimos. Pullari bor, hamma narsasi bor, lekin xalqqa beraslari yo'q hech kimni. Iloji bo'lsa shu Bekzodni topish kerak, topib natish kerak. Bu yerdagilarni Lobar bo'ladimi, Lobar bo'ladimi, Rayhon bo'ladimi, birovini odlarini joy olgan bo'ladi. Bizani pulimizni natib joy olgan bo'ladi. Biz yana o'tiribmiz. Meni 10 ming dollarimni yo'qotib berdi bular. Shunday deb netdilar. Bularni topib bering Bekzodni. Axir necha odamni topib turibdilar-ku, nima uchun bular topolmadilar? Jumagulni topdilar, Jumagul ham shu ishda boshidan oxirina bergan. Sochkasi Shohidami? Shaxsda. Shaxsda axir shom netib yurdi, Ziynat ham yurdi. Masalan, ova. Nima uchun bizlarga yordam bermay turibsiz? Bizlar hozir shu prokuraturaga girdik. Bizani hech kim dinglamaydi-ku, dinglamay turibdi-ku. Agar shu yerga kelgan bo'lsak, bu ishni aytmaydi edik biz hozir. Bu yerga kelmaydi edik, bunda sizni yermaydi edik. Ava. Prezidentimiz shunday degan aytib turibdi, yordam beramiz, hammaga yordam beramiz deb turibdi. Qani bizlarga yordam bering. Bizani ikkinchi uyimiz sot bo'lib turibdi. Ikkinchi uyimiz sot bo'ldi. U sotdan bu sotdan shu 60 girincha sota borman edim. Shu u sotdan bu sotdan bu sotdan bu sotdan borib bitmas. Gunda o'zlarimizni ishimiz qolib ketib turibdi. Hatto shu 10 ming dollar qo'ygan qizim ajrashib kelib o'tiribdi. Nima uchun bunday aytib turibsiz? Bularni adlarimda emas, bular shaytonchilik etib, og'aya do'konini oldida, ana-otasini oldida, qaynonasini oldida Toshkentdan 10 joyi bor bularni. Ishi lobar deganni men bilaman. Mani yonimdagi nerede? 80dan ziyod Pravda mulkini kolxozchi bo'lsa, men kommuna kolxozman. Bilaman, avval qastinkani imindati bo'rab, hech narsasi bir tiyini yo'q odam edi shular. Rayhon bo'lsam shunday edi. Ava. Milisada ishlaydi edi. Ava, bunda bizani pullarimizni olib boyib ketdilar. Ava, bularga 6 yil berildi, 6 yildan 5 yil, 5 yilga tushdi. O'zingiz o'ylab qarang. Gelenlerden şu mülkleri bizani halol mehnatimizni hazat berdilar. Hatto dushim ham girdi shu hazat berishlari. Nima uchun bizlarga quloq solmay turibsiz? 80dan ziyod mulkini hozir to'p berishlaringizni iltimos qilamiz. Mulklarini butun chiqarib tashladilar bularni. Yo paraladilarmi bilmaymiz biza. Bizani topgan mol mulklarimizni chiqarib berib turibdilar. Chiqarib berib turibdilar. 143 qo'yilgan, nima uchun chiqarib beradi? Nima uchun chiqarib? Haqqi bor chiqarishi. 243 qo'yilgan. 243 qo'yilgandan keyin chiqarib berishi haqqilari yo'q ularni. Milliard odam uni aldab O'zlarimiz pullarni haq olgan berdik bular. hamma mol mulkini. Aldab pullarimizni olganlar o'zlari boyib qolish uchun. Qaysi bir ya ishlab o'tirgan mashinnik o'zini adına oladi. Конечно, qarindosh tug'anning adına qo'yib qo'yibdi hamma mol mulklarni. Sotini chiqarib berib turibdi. O'zini adında emas. 80-90dan ziyod mulki. O'zini adına kim oladi shuni? Mashinistlar oladi o'zini adına. Ishi 20-yildan bana mesela içten ayakımı nişana kalamımı koysam sotak adamımı koyup tutman. Hiç kim kulak salmay turibdi bizlere. Kulak salmay turibdi, eshitmay turibdilar bizlarni. Bizlarni meni kim ko'rsa ko'rsin, bir yerda 300 millionim yotibdi. Halol pulim bu. Koreyada ishladi bolam. Bize 5'ten 90'mız bizleri haqlangan mulklari qolganini haqlatib, chiqarib bergan mulklarini haqlatib berishni so'raymiz. Bu yoqda turgan qolgan 80 dona mulkni haqlab berishni so'raymiz. Biza to'xtamiz, prezidentimiz eshitincha davom ettiramiz, ish to'xtamaydi. Bizlar kuzatib boringlar. Bizani kuzatib boringlar. To'xtamiz, harakat etamiz. Biza halol pullarimizni olish uchun to'xtamiz arkada. Alimchi. Bizlarni kuzatishda davom etinglar. Hali bu biza bu ishni izidan qolamiz. Prezidentgacha boramiz. Hammasini hal etmayincha qolamiz. 5 yildan beri yuribmizmi, bu yoqqa ham yuramiz.